Birinchidan taqsirim kishini söylöşüp turabız degeni o'sha yaxshi emas. Biz nima qilib atamiz? Gevurk odamlar birga söylöşüp uylanib o'tadi. Biz ошол sizning ko'nglingizga to'lg'uncha 1 2 3 4 bir ay emas, 10 kun emas. Endi sizning ko'nglingizga al jag'ib atgan bo'lsa, qiz sizga bab, siz qizga bab bo'lsangiz, tezinden atangizni jo'natыңыз. Qizning adresini so'rangizlar, jo'natыңыз. Al qiz al jaqda da жүрбөсүн, mahrami yo'q, жүрөбү qanday жүрөт, kelsin. Endi kishine qarzi var deseniz o Elon Musk'ın da qarzi var kim? Qarız bardığında var. Amerika'da da dünyada en çok qarız ekan. Qarızı yok, adam yok. Şu ustazın aytkan жақсы sözü var. Qarız alıp qатын al, qarızdan quturasın, qатын canın ağrıt degan. Birinchi o'chot ayalash kerak. Qarızды hech narsaga albasa dagı şu qатын algan qarız alsa bo'ladi. Qarızga mashina albayli qo'y. Qarızga uy alba, biroq ayal uylanib o'tganda qarız alsa tez, anan jashonda o'rlatmash kerak taqsir. Bismillah'da bir qo'ydu soyasiz, aslına barasiz, ata-enangizni alib borasiz, shunday duoңuздарды beringlar, men 35 ga chiqib ketdim, tezroq ömür o'tib o'tadi deb to'ydu o'shol bir qo'y so'yib turib to'y qilsangiz bo'ladi. Ana mumkin kishine mumkinchilik bo'lmagan elga dag'i berib, duo berib mumkinchilik bo'lsa, bo'lmasa o'shol dela bo'ladi. Eng negizgisi maqsad tamom aytganda 1000 so'mingiz bo'lsa bo'ldi o'zicha. 1000 so'm dedilar? 2000 so'm. Kishine so'raysiz, mahrini ham bizning ahvolni bilasin, bizning loyiqda so'ra, bo'ldi, nika, meni chaqirsangiz nega qilib beraman inshaalloh. Bekar. İnşallah. Allah razı olsun.